Agar siz 30 kun davomida har kuni 30 tadan turnik qilsangiz, mana sizni tanangiz bilan nimalar sodir bo'ladi? Agar siz tortilishni shunchaki oddiy mashq deb o'ylasangiz, bu 30 kunlik challenge butun yuqori tanangizni yer yuzidagi hech qanday mashq qila olmaydigan tarzda qanday o'zgartirishini bilib hayratda qolasiz. Birinchi haftada sizning orqa tarafingiz, bitsepsingiz va yelkangiz qanday yonayotganini o'zingiz his qilasiz. Ammo 10-kun kelganda siz bilan mo'jiza ro'y beradi. Belingizdan yelkangizgacha V shaklidagi sportchi orqa ko'rinishi paydo bo'la boshlaydi. Keyingi kunlarda bilaklaringizda kuch portlay boshlaydi. Ilgari ocholmagan bankalaringizni hech qanday qiynalmasdan ochadigan darajada ushlash quvvati hosil bo'ladi. 20-kun atrofida holatingiz butunlay o'zgaradi. Orqa mushaklaringiz oddiy og'riqlarga qarshi zirhga aylanadi. Ammo eng hayratlanarlisi 25-kunda sodir bo'ladi. Mutaxassislar buni nevromuskulyar shirin nuqta deb atashadi. Bu paytda asab tizimingiz moslashib ketadi va 30 ta tortilishni deyarli hech qanday qiynalmasdan bajaradigan bo'lasiz. Mushaklaringiz zich va belgilangan ko'rinishga kiradi, yelkangiz kengayadi, belingiz esa ozmaganingizga qaramay yanada ingichka ko'rinishga kiradi. Eng ajablanarlisi, testosteron darajangiz 40% gacha ko'tarilishi mumkin. Bu esa tanangizdagi yog'ni hatto uxlayotganingizda ham yo'qotadigan tabiiy anabologik muhit yaratadi. 30-kun kelganda siz nafaqat plyajda boshqalarni lol qoldiradigan gavdaga ega bo'lasiz, balki tanangiz kuch rejasini butunlay qayta dasturlagan hisoblanasiz. Agarda siz ham shunday ko'rinishga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, kanalimga obuna bo'ling va kommentga boshladik so'zini yozing.